Oilaviy nizolar ba'zan asabbuzarlikka, ayrim hollarda esa ko'ngilsiz hodisalarga, ba'zida musibatga olib keladi. Andijonda ro'y bergan hodisani musibat deyish mumkin. Ma'lumotlarga ko'ra, oiladagi nizo va janjal tufayli 18 yashar qiz Qoradaryoga o'zini tashlagan. Oqibatda cho'kib ketayotgan nevarasini qutqaraman deb uning bobosi ham halok bo'ldi. Voqeani andijonlik muxbirimiz o'rgandi. Ayni damda biz Andijon viloyatining Baliqchi tumanidan oqib o'tuvchi Qoradaryo sohilidamiz. Ushbu joyda ayni kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab muhokamalarga sabab bo'layotgan mudhish voqea, ya'ni o'z joniga qasd qilgan nabirasini qutqarmoqchi bo'lgan bobosi ham cho'kib ketganligi hodisasi yuzasidan aniqlik kiritish maqsadida ushbu hududga keldik. Xo'sh, aslida ushbu mudhish voqea qanday sodir bo'lgan edi? Joriy yilning 16-dekabr kuni soat 15:00 chamasida Andijon viloyati Baliqchi tumani Sarnovul mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 2002-yil tug'ilgan fuqaro oilaviy janjal sababli shu mahalla hududidan oqib o'tuvchi Qoradaryoga o'zini tashlagan vaqtida uni qutqarish uchun suvga tushgan bobosi ham afsuski havo haroratining sovuqligi hamda suv oqimining tezligi tufayli cho'kib ketgan. Hozirda ichki ishlar bo'limi, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi hamda keng jamoatchilik vakillari ishtirokida tezkor qidiruv ishlari amalga oshirilmoqda. Biz Andijon viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi yong'in qutqaruv otryadi suvda qutqaruv guruhi tomonidan bo'lgan holat yuzasidan xabar kelib tushdi. Xabarga asosan biz voqea joyiga kelib, shu cho'kish holati sodir bo'lgan dastlabki joydan g'avvos qutqaruvchilar tomonidan ichki ishlar, mahalla yordamchi kuchlar tarkibi bilan o'sha havo balonlari yordamida suvni ostki qismi hamda suvni ikki qirg'og'i, daryo bo'yini ikki qirg'og'ida yonma-yon qidiruv ishlari olib borilyapti. Hozirda qidiruv ishlari Baliqchi tumani Chinovat qishlog'ini hozir Namangan viloyati bilan chegaradagi o'sha markaz mafiyadagi ko'prikkacha ko'rib chiqildi. Hozir qutqaruv qidiruv ishlari davom ettirilyapti. Mazkur holat yuzasidan huquq tartibot idoralari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilyapti. Abduvohob Hamidov, O'tkirbek O'zganov, Yoshlar.